Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, sizlarni Farfotustov kanalini kuzatib boryapmiz. Do'stlar, bugungi videomizda shu tovuq boqish, qora tovuq, ayamsiyami, qora shahzoda zotli tovuqlarini uy sharoitida boqish, qanday daromad qilish biznesini ko'rsatib o'tamiz. Kecha kuni video chiqaruvdik, o'zimizni qora tovuqlarda sotiladiganlardan, qora shahzodalar sotiladiganlardan bo'lsin deganlar uchun keldik bugun Toshloqqa. Toshloqda ham shu akamiz sotar ekanlar. Tuxumini ham, tovug'ini ham hamda oladigan odamlarga qanday qilib boqish uslubini ham o'rgatib qo'yar ekanlar. Bo'lmasam, sizlar ko'p kutmagan holatda biz o'z videolarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin pastdagi podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Sizlar ko'p kutmagan holatda biz o'z videolarimizni bo'lmasam, biz o'z videolarimizni boshladik. Bu qora tovuqlarimiz o'zimiz oddiy jaydar tovuqlarimizga tuxum yo'nalishida. Endi juda ko'pchilik buni shuni biznes ham qilishyaptiki, shu tuxumini olib turib, tuxumini sotilyapti. Ya'ni inkubatordan chiqarib, jo'jasini olganiga inkubatorchilar tuxumini o'chirib qilib olib ketishyapti. Endi qora tovuqni ko'paytirmoqchiman, men shunday qilib biznes qilmoqchiman deganlar uchun qanday qilib boshlash kerak? Necha metrga necha metr degan savollaringa biz javob berib ketamiz. 8 metrga 3 metr joyda 120 ta tovuq boqar ekanlar. Ya'ni qora tovuqlarimizni 120 ta boqar ekanlar. Yemini, donini vaqtida berishdan tashqari ularga vaksinalar ham berilar ekan. Aka, hozir bu tovuqlarimizga qanday vaksinalar berilyapti? Qanday vaksina 6 oyda bir marta beriladi. Bunaqangi vitamin berib turamiz. Har bir oyda yoki 3 oyda bir, 2 oyda bir sharoitiga qarab. Mana bunisi shamollashga qarshi ribnijer, yo'q, bunisi vitamin tuxumlariga ko'paytirishga. Men unaqa deb o'ylayapman. Bu ham bo'ladi. Mana bunisi Entrobul O'zbekistonda chiqayotgan, bugun tavsiya qilishda olib keldim bularni. Chintonik deydi aslida. Tuxumlar vitaminda, masalan, tuxumni ko'paytirishga kerak. Qo'yib yuborib boqmaymiz-ku. Ha. Qo'yib yuborib boqsiz o'tiydi, o'zi kerakli mineral o'g'itlarni yerdan terib olib yeydi. Biz endi qama boqqanimiz uchun shu narsalarni berish kerak-da. Demak, o'tda yetishmagan vitaminlarini yetkazib berib turadi bular. Bular suvga qo'shib beriladi. Qancha suvga qo'shib beriladi? 1 litrga 2 gram. 1 litrga 2 gramdan qo'shib beriladi. Ko'pmas, ozgina-ozginadan beriladi. Dozasini ko'paytirib olish kerak emas. 3 gram, 5 gramdan bersangiz ham bo'ladi, lekin foydasi yo'q narsani. Uchi yoshligidan mana shu ozaytirib 2 gramdan berganman, hozir ham 2 gram beraman. 70% tuxum olyapman hozir shu kunda. 90% emas, to'g'ri, lekin 70% tuxum olyapman. Endi bu damashli tuxumni narxi qimmatligi uchun qoplayapti. Bemalol operatsiya qiladi o'zingiz. Qilayotgan xarajatingizni o'sha bemalol hamma yog'ini qoplaydi. Aka, bu tovuqlarimizga qanaqa yemlar, necha mahal berilyapti? Bittasiga hisoblab 120 grammdan hisoblab beraman. Kuniga 120 grammdan hisob. Bitta tovuq 120 gram yemaydi kuniga. Kuniga 120 gram yem yirkan. Hozir bularga o'zini yemi bo'ladimi maxsus yoki farqi yo'qmi yemini? Beraverasiz, senda iloji bo'lsa hozir o'sha yem tayyorlayotgan bozor ajvozlarimizdan ko'payib ketdi. Demak, o'sha bozor yo'nalishda yem tayyorlashyapti. Hozir siz yem olsangiz, makka bug'doydan arzon tushadi. Masalan, soyasi bor, semichkasi bor, ichida 3800 so'm beryapti-da. 3800 so'm beryapti. Makka bug'doy 3000 so'mdan, 800 so'm qimmat bo'lsa ham, zotdan buni ichida mineral o'g'itlari ko'p, tuxumini foydasini ko'paytiradi. Tuxum tug'ishini ham demak ko'paytiriladi. Yemidan qismasdan yemni yaxshi beradigan bo'lsa, tuxumini ham o'shanga yarasha olar ekan. Demak, mana ko'rsangiz mumkin, mana bunaqa narsalar bor. Juvarisi bor, moshi bor, soyasi bor, makkasi bor. Shu 10 xilga yaqin narsasi bor, shu semichkasi bor, hamma yo'g'i bor. 3800 so'mni olyapsiz hozirda. Bitta tovug'imiz bir kunda hisoblaganda uzog'i bilan 500 so'mli yem yirkanda bo'lmasa. Shunaqa, shunaqa. 500 so'm 600 so'mga borib bormaydi. 500 so'm 600 so'mga. Ularni yemni tanlab yemadimmi? Ajratib qo'ymadimmi? Yo'q, berib qo'yasiz, tozalab yuboradi. Xullas, kechgacha 3 mahal, 4 mahal yem beramiz. Yeyishiga qarab, yaxshi yesa 4 mahal beramiz. Sharoitga qarab. O'rtacha yesa 3 mahal beramiz mana. Shuni xullas tozalab yuboradi. O'zi mana shu idishchalarni o'zi tozalab oladi. Tozalab olmagungacha bermaymiz. Demak, tozalamagungacha bermaymiz ekan. İçkariye kırmam oldu değil mi dostlar? Hazır madde ne işte var? Hazır
100 ta chiqadi. Endi o'zimizni bu oddiy qora tovuqlar, to'g'rimi? O'zimiz oddiy qora tovuqlar qora shahzodadan qanday farq qiladi? Nimalar farq qiladi, aka? Bular kichikroq bo'ladi. Qora tovuq, qora shahzodalar esa gigantroq, yiriroq bo'ladi. Bular ham maydaroq bo'ladi. Bular maksimum 3 kilogacha go'sht qilsa, maksimum 2.5 kilo, 2 kilo, 3 kilogacha. Endi 3 kiloligi kamdan-kam bo'ladi. Qora shahzodalar eng kichkinasi 3 kilo bo'ladi. 2.5 kilo, 5 kilo go'sht qiladi. Demek bu o'zimizni qora jaydarilar asosan tuxum yo'nalishiga boqilar ekan. Hozir bularda nechta foiz tuxum beryapti desa bo'ladi? 70% tuxum olyapti. 70% tuxum olinyapti hozir bulardan. Endi bularda olgan odamga masalan necha puldan deyli narxini qora tovuqlarimizni? Optim hammasini olaman desa 120 ming so'mdan qilib beraman. 9 oylik bo'ldi. 9 oylik bo'ldi hammasi. 3 oy tuxumini oldim. 3 oy tuxumini oldim. Tuxumga kirgan. Mana hozir nasıl tuxumini oldim? Demek 150 ming so'mlar ham endi yiriklashib o'ziga keldi. Bu boshida bilsangiz maydaroq tug'adi. Tuxumlari katta katta. Yiriklashib endi o'ziga keldi. Saraladigan payt keldi. Demek rosa tobiga kelgan tovuqlarimiz bular sotiladi. Endi nimaga sotyapsizlar deydigan bo'lsalaring, bundan keyingi videomizni ko'radigan bo'lsalaring, xudo xolasa shu tuxumdan jo'ja ochtirib, inkubatorni ko'paytirish stanoylarini ham ko'rsatamiz. Akamiz o'shunaqa stanoylarda yasaydilar, ham O'zbekiston bo'yicha, Qirg'iziston bo'yicha pastavkalar qilib berishadi. Firmalari bor, shu yerda ham ishlanaveradi. O'sha videosini ham chiqarib olamiz. O'shuning uchun akamiz ko'pchilik foydalansin, daromad qilsin degan maqsadda bu tovuqlarimizni sotyaptilar. Juda ko'pchilik o'ylashi mumkin. O'zi boqmasmidi, daromad qilmasmidi degan savolni berishlari mumkin edi. Endi akamiz aytdilarki, o'sha tovuqdan juda ko'pchilik olib foydalansin, qilsin, biznes qilsin, ko'paytirsin O'zbekistonda dedilar. Aka, endi masalan tovuqdan 100 ta tovuqni olib boqyapsiz, masalan 100 ta dedingiz, hozir vaqtda necha pullik yem berib, necha pullik foyda qoladi, sir bo'lmasa? Biraz 800 so'mgacha bitta tovuq maksimum, mana 500 so'mga. Kuniga. Kuniga. Kuniga 500 so'mlik edi, aha. 2 kunda bir tuqqan taqdirda ham. 2 kunda bir tuqqanda ham 2.5 ming so'm sotsa tuxumini 3 ming 3.5 ming sotyapmiz. 2.5 ming sotsa ham yarimi qoladi. Demak, 1200 so'm tashlaydi. Bir kun dam olsa ham 1200 so'mdan tashlaydi. Bir kun tug'masa ham 1200 so'mdan foyda bo'ladi. Ya'ni 100 ta tug'undan hisoblaydigan bo'lsak, kamida 100 ming so'm kuniga daromad bor. U degani oyiga 3 million so'm bo'ladi, mening bilishim bo'yicha. Endi bunga yemlama ikollari qilinganmi? Buni vaksinasi qilingan. Hozir mana vaqti kelib qoldi, yana biror oydan keyin qilish kerak. Hozir biror oydan keyin qilinadi. Shunaqa qilganidik, kutyapmiz o'sha 6 oy bo'lishini. Necha oyda bir qilinadi vaksinalari? 6 oyda bir qilinadi. Har 6 oyda bir ikollari qilinadi. Endi qora shahzodalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Bo'lmasam qora shahzodaga qiziqqanlar uchun ba'zi qora shahzodalarimiz ham bor. Eshikda shunday mashina bekitamiz. Mana bu tomonda qora shahzodalar. Qurmoq hali yaltirayapti. Yangi tug'ibdi bunisini. Endi bular qora shahzodalar endi. Foizini bilsak bo'ladi. Bitta botta 20 tacha manimcha qoldi. Sotyapman. 20 tacha qoldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ikkita tug'ibdi. Hali kechgacha yana tug'ishi mumkin. Bu degani hozirda o'zida abitgacha 12 ta 60% 70% tug'yapti. Demek dostlar mana tuxumlari turibdi hali olingan yo'q. 70% 60% tug'ibdi. Bu hali soat abit bo'lsa, abitdan keyin yana tug'ishi mumkin. 20 tacha makoni bor. Endi hozir ichkariga kirib ko'rsataman. Juda ko'pchilik aytishi mumkinki, bu o'zimizni xashaklar bilan qanday farq qilishi mumkin desalaring, makonlari ham katta bo'ladi o'zimizga qaraganda. To'g'rirog'i tovuqlarimiz qichqirib olgancha pauza qilib tinchlantirib yubordik, yemini berib. Endi qanday farqi bor deydigan bo'lsalaring, mana makonni ham ko'ryapsizlar, u narigini xurozi bilan teng turibdi makoni. Ya'ni qora shahzodalarni makoni ham, xurozi ham katta bo'lar ekan o'zimizni jaydarlarga qaraganda. Endi xurozini qanday farqi bor desalaring, toji uzun, keyin xurozlari gigant, kattaligi vaqti katta bo'lar ekan o'zimizga qaraganda. Endi hozir akamizdan so'raymiz, necha kilogacha go'sht berishini. Aka, necha kilo go'sht qiladi endi bular?
Qorashag' zodalari 5 kilogacha go'sht qiladi. Buni ham asosan tuxum yo'nalishida, tuxum yo'nalishida boqsa bo'lar. Ham tuxum ham go'shtga boqsa bo'laveradi. Necha oylik bo'ldi bular? Bular 1.5 yashaldi. 1.5 yashaldi. Bularni sotaveramizmi? Sotamiz. So'raganlarga sotamiz. Necha puldan deymiz aka endi bularni? 200 ming so'mdan sotilyapti. Qorashag' zodalari 200 ming so'mdan. Kami bormi? Ozroq tushib beramizmi? Bo'ladigan 200 ming so'm. Mana yerda mana 7 oyliklari bor. Nariga tomonda 7 oyliklari. Bitta bir 20 ta chamakoni bor. Endi bularni vaksinalar bularda ham kollari qilingan, hammasiniki. Hamma to'g'ri bir kunda qilingan. Hamma to'g'ri vaksinalari qilinib, hammalari qilib bo'lingan aka. Aka, endi buni olishgandan keyin tuxum tuqqani addini bunaqa idishlarni qilishlar shartmi yo'qmi? Yoki yaxshi qilib qo'yishsa bo'laveradi, shartmas endi. Joyim to'ldigi uchun shunday narsalarni qo'yganmiz, bemalol yursin. Joy egallayapti, ular yerga qo'ysin. Demak, uyda boqadiganlarga yashilda boqsa ham bo'laverar ekan-a? Yashilga tuxum qo'yish qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'lmasam, kichkina yangi partiyani ham ko'rsatamiz, nariqda kichkinaroqlari ham bor ekan. Yangi vipska deydimi, versiyasi yangilaridan bor ekan. 7 oylik jo'zalar tuxum endi kirdi mana. 7 oylik jo'zalar ekan bular. Shu tuxumga kiribdi, tuxum qo'shib boshlashdi ular. 15-20 kun bor ular. Bular hozir necha foiz beryapti endi? Bayta makonni to'g'risida bilmayman, bir 20 tadan oshiqroq bo'lsa kerak, bir 10-12 ta, 13 ta olyapti. 50% beryapti. 50% beryapti. Yana 1-2 oydan keyin hammasi tug'iboradi. Ya'ni 70% o'sha 80% qoladi. Bo'lmasa kerak, o'sha boshlandi shekilli. Necha pul deymiz aka endi bularni? Hammasi qora shahzodalar 200 ming so'm. Farqi yo'q, yoshi ham shu 200 ming so'mdan farqi yo'q. Bularda kami yo'q ekan, 200 ming so'mdan qilib berar ekanlar. Endi bu tomondagilar bor, 70% tuxum beryapti. Bu tomondagilar uch bir oyda ichida bular ham hammasi tuxumga kiradi. Uji tug'ishni boshladi. Yamsiyamilarimiz bor mana. Endi bular ayamsiyami, ya'ni hamma yo'q, toji yo'q, hamma yo'q, qora bo'ladi bularda. Bunisi endi dekorativ to'q hisoblanadi. Tojigacha hamma yo'qgacha qop qora mana. Toji ham qora, ko'zi ham qora, buni tuxumi ham qora bo'ladimi? Tuxumi oq bo'ladi, lekin toji hamma qora, oyog'igacha qora bo'ladi. Ayamsi ham, ya'ni bu dekorativ to'g'i bo'lganini hisobiga so'raymiz, hozir narxni olamiz. Aka, bu narx qancha bo'lyapti? Bu ham 200 ming so'm. Bu ham 200 ming so'm. Tushib bermaymiz bitta-bitta. Yo'q, boricha endi bo'ladigan narxini aytyapman. Tuxumga kirgan katta to'g'ida bular. Oddiy hasad to'g'i bilan bozorda 70 ming, 80 ming so'm sotayotmagan. 100 ming sotyapti qora to'g'ida. Demak, hammasini olayotganlarga kelishli holatda qilib beriladi, yo'lda qilib beriladi. Hozir bu tomonimizda bramalar ham bor ekan, hozir bramalarni ham bir qator ko'rsatib ketamiz. Endi bramalarimiz necha oylik aka bular? Bulari 1.5 yashar, bular ham o'sha qora shahzodalar bilan birga katta bo'lgan. Bular svetli brama deyiladi, bular. Svetli brama edi bular. Necha pul deymiz aka endi buni narxi? Bular 500 ming so'mdan narx aytyapti. 500 ming so'mdan narx aytyaptilar. Bular tayyor, uji tuxumini olib ishlayotganlarda bular tayyor bular. Buni tuxumi manimcha 30 mingdan 25 mingdan sotilyapti. 25 ming 30 ming tuxumlari sotilyapti buni. Endi bu tomonimizda pintonlarimiz. Nomi nima? Arpinton. Arpinton. Endi qanday farq qiladi? O'zimiz 1.5 yashab makonlarimiz bor, hatto 9 oylik makonlarimiz. U Arpinton o'zimizniki bilan qanday farq qiladi u? Qora shahzodalar bilan. Bu gigantroqda, bu qora shahzodadan semizroq bo'ladi. Qora shahzodadan ham kattaroq. Demak, go'sht yo'nalishiga asosan. Necha pul endi bu? Yaxshi beradi, zo'r beradi. Tuxum ham go'shtga ham. Go'shtga. Buni ham 500 ming deyapti. Buni ham 500 ming deyapti hammasi, o'sha. Yo'q, 500 mingdan. O'sha 500 mingdan-da hammasi. Mana bu yerda yana svetli bramani? Bular ham 7 oylik. 9 oylik bo'lgani yo'q. 7 oylik. Tuxumga kirdi, bir 20-kuncha bo'ldi tuxumini olish boshladi. Bular necha pul deymiz aka? Bular ham 500 ming. Bular ham 500 mingdan. Makoni ham xorozi ham farqi yo'q. Makoni ham xorozi. Izabella ham shu. Izabella. Izabella beli galoboy. Oq qora. Bular necha pul? Bular ham 500 ming.
Endi bular 1 yashar bular. Bular 1 yashar, 7 toliq emas, 1 yashar ekan. Bularni ham 500 mingdan berar ekanlar.